بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس التاسع 9 درس. من هذا الرجل؟ بوكش من كم؟ هو عباس أو أباس. عباس تاجر، أباس تجارة چدر. عباس تاجر غني، أباس غني دن باشريم استرجيما أرقدن باي تجارة چدر. حامد مدرس، حامد مدرس در أختو چدر. حامد مدرس جديد، حامد أرقدن عالب بارم استرجيما جديد ينج مدرس أستاذ در أختو چدر. ما هذا؟ بونما هذا تفاح، بو علم. التفاح فاكهة لذيذة، علم شرن فاكهة ميودر. ما ذلك؟ أنا ونما ذلك عصفور، أنا وشمشوق. العصفور طائر صغير، شمشوق كتشك طائر قشدر. العربية لغة سهلة، عربت سهلة أنصان لغة تلدر. العربية لغة جميلة، عربت جميلة شرالي لغة تلدر. عمار طالب مجتهد ومحمود طالب كسلان. عمار ترشقاق طلبدر ومحمود دنجس طلبدر. كسلان بولد يادمز قصن. من شو سوزن تنوين سيز وقيمس. من أنت؟ سين كمسن؟ أنا طالب، من طلب من؟ أأنت طالب جديد؟ سين ينج طلب مسن؟ نعم أنا طالب جديد، ها من ينج طلب من؟ ها من ينج طلب من؟ تمارين مشغلر اقرأ واكتب أقين ويزجن. محمد طالب قديم، محمد إسك طلب. إكينس شنغ قلب بر مرامد رقمنا هم يطلب برامز. أذلك الرجل مدرس جديد؟ لا هو طبيب جديد. أنا وكش ينج أختوچم؟ لا يق أو جديد ينج شفاكاردر. هذا درس سهل، بو أنسان درس. عباس تاجر شهير، عباس مشهور. شهير ديگن مشهور ديگن. تاجر تجارت چدر. بلال مهندس كبير، بلال كت مهندس در. الإنجليزية لغة صعبة، إنجلسل صعبة قين لغة تلدر. أأنت رجل غني؟ لا أنا رجل، أنا رجل فقير. سين باي كشمسان؟ لا يوق من فقير كم بغل رجل كشمان. القاهرة مدينة كبيرة، قاهرة كت شهردر. أأنت مدرس قديم؟ سين إسك مدرس أستاذ مثلا؟ لا أنا مدرس جديد، يوق من ينج أختوش من. بو يرد مدرس صفات لب كليات ينج أختوش إسك أختوش. چونالي صفات كينج عرب تلد كينج عالب كلناد. برنش مخصوف كلاد يعني صفات لن مشتا عالب كلامز. مثلا أنا مدرس ده من أختوش من، أختوش من قنق أختوش ينج صفاتنا ايديابد ينج. Demek sıfatını arka götürürüz. Sıfatlarını yatken neyse aldık, alıp gelmemiz. Birinciden. İkinciden müderrisun. Un bilen okuldum. Demek sıfatını hem cedidunu hem un bilen okuyunuz. Müderrisun. Mufratta birliğde durup değil mi? Yani bitti okuduğu. Cedidun hem birliğde durup. Yani birbirine muvaffak buluş gerek diye yapman. Müderrisun. Müzakkar mı? مدرسةٌ مس، مدرسٌ مذكر مه، دمك جديدٌ هم مذكر بولش كريك، مدرسٌ ألف لام سزم، جديدٌ هم ألف لام سز بولش كريك، چنالي ترت حالات تبربرگ موافق بولش كريك، أحمدٌ طالبٌ كسلانٌ كينس، أحمدٌ طالبٌ كسلانو بولد، يقارد ايتتم كو كسلانو سوزه تنينسس، او قبوقيمس ديدم، أحمدٌ طالبٌ كسلانو، آمد دنگسه طلبم. لا هو طالب مجتهد، يوق او ترشقاق طلبدر. دع في الفراغ في الجمل الآتية نعتا مناسبا، بوش اورلارغه كليوتكن جملالر بار كو پاستيغه مناسب صفاتنى قويب بير ديپتلر. نعت ديگاني اوزبي تيلغه ترجمه قلساك صفات بولاد. مثلا خديجه، من خديجه بولاد تونماس.
Hadicha talibatun, talabadir. Qanaqa talaba? Tirishqoqmi, dangisami? Unga muvofiq mujdahidatun deymiz. Nega? Talibatunning oxiri un, mujdahidatunni ham oxirini un qilamiz. Talibatun muannasmi, mujdahidatun qilib oxiriga toy marbutani olib kelib, sifatini ham muannas qilamiz. Talibatun bu mufrat, ya'ni bitta talaba bo'lib turibdimi? Mujdahidatun, uni ham bitta qilamiz. Talibatun nakrat bo'lib turibdimi? Ya'ni aliflomsiz turibdimi? Mujdahidunni ham aliflomsiz kirgizamiz. Ikkinchisi Xolidun tajirun shahirun mana. Xolid mashhur. Xolid mashhur tijoratchidir. Al-arabiyatu lug'atun su'batun emas, sahlatun. Al-arabiyatu lug'atun sahlatun. Arab tili oson tildir. Sahlatun bo'ladi. Al-asfuru ta'irun sog'irun. Chumchuq kichik qushchadir. At-tuffahu fakihatun lazizatun. Olma shirin mevadir. Ana mudarrisun jadidun. Men yangi o'qituvchiman. Muhammadun tabibun qadimun. Muhammad eski shifokordir. Al-ingliziyatu lug'atun sa'batun. Ingliz tili qiyin tildir. A anta talibun qadimun. Sen eski talabamisan? Yoki a anta talibun kaslanu. Sen dangasa talabamisan? Javob berasiz. La ana talibun mujdahidun deb o'zingizni maqtab qo'yasiz. Yo'q, men tirishqoq o'quvchi, tirishqoq talabaman deb. Yo'q, men tirishqoq talabaman deb javob qaytarasiz. Al-qohiratu madinatun. Nima bo'ladi? Kabiratun. Qohira katta shahardir. Keyingisi. Du'a fil makanil xoli fil jumalil atiyati man'utan munasiban. Ani endi duat tili. Bo'sh o'rinlarga duat tili quyidagi kelayotgan jumlalardagi bo'sh o'rinlarga munosib man'utni qo'ygin deyaptilar. Ya'ni sifatlanmishni. Al-arabiyatu arab tili nima qilamiz? Sahlatun oson tildir demoqchi bo'lsak, lug'atun sahlatun qilamiz. Mana shuni o'rtaga qo'yamiz demoqchilar. Xo'p, al-arabiyatu lug'atun sahlatun. Arab tili oson tildir. Ana men qodimun eski. Men eski. Talibun talaba yoki mudarrisun. Ana mudarrisun qodimun. Men eski o'qituvchiman. Ammarun ammor g'oniyun boydir. Ana endi sifatlanmish, sifatlanayotgan narsani olib kelishimiz kerak. Tajirun g'oniyun. Ammarun tajirun g'oniyun. Ammor boy tijoratchidir. Haza qalamun maksurun. Bu siniq qalam. Bu siniq, ya'ni bu singan qalam. Maksurun degani singan degani. Faysalun faysal bu odammismi? Kaslanu talibun kaslanu. Dangasi talabadir. Iqro o'qi. Kaslanu mana tanvinsiz dangasi degani. Jawanu tanvinsiz och, och qolgan degani. Atshanu tanvinsiz chanqoq degani. G'adbanu g'azabnoq, g'azablangan odam. Tanvinsiz mal'anu to'la. Ko'ryapmizmi? 1 2 3 4 5 bu yerdagi 5 ta so'z hech biri tanvinsiz o'qiymiz. U qilib o'qiymiz. Ana jawanu men ochman. A anta jawanu sen ochmisan? La ana atshanu yo'q men chanqoqman. Lima zal mudarrisu g'adbanul yawma. Nima uchun o'qituvchi al-yawma bugun g'adbanu g'azablangan? Al-kubu mal'anu stakan mal'anu to'ladir. Al-kalimatul jadidatu yangi so'zlar. Al-lug'atu lug'at shahirun mashhur. Al-madinatu shahar madina. At-ta'iru qush. Al-yawmu kun. Kaslanu dangasa. Jawanu och. Atshanu chanqoq. Mal'anu to'la. G'adbanu g'azablangan odam. Al-asfuru chumchuq. Al-yawma bu bugun. Farq yo'q. Al-yawma al-yawma bu jumladagi o'rniga qarab o'qiladi. Aynal mudarrisu. O'qituvchi qayerda? Huwa fil fasli. U sinfda. Fil fasli qilib o'qiymiz. Esimizda qolsin. Fil fasli. Fidan keyingi kelayotgan ismni oxiri nima bo'lar edi? I bo'ladi. Kasra bo'ladi. Va aynal mudarrisul jadidu. Yangi o'qituvchi qayerda? Va yangi o'qituvchi qayerda? Huwa 'inda al-mudiri. U mudirning huzurida. Demak, 'indadan keyin. 'Inda degani huzurida, oldida degani. 'Indadan keyingi kelayotgan so'zni ham oxirini i qilar ekamiz, kasr qilamiz.
Ayna talibul cedidu. Yangi talaba qayerda? Mana at-talibuda alif lam kirdi. Al-cedidu ham alif lam kirdi. Oxiri u at-talibun al-cedidu ham u. Bir-biriga muvofiq bo'lish kerak. Zahaba ilal maktabati. Kutubxonaga ketdi. Maktabati degani kutubxona. Ilaga. Man zalika rajulut tawilul lazi kharaja al-ana min al-madrasati. من ذلك الرجل الطويل الذي خرج الآن من المدرسة أرقدان ترجمة خلامس الآن حاضر من المدرسة مدرسة خرج جن أزن كش من ذلك أزن أنا وأزن كش من كم هو المدير الجديد أو ينج مدير الذي ديانا يقاردك شندي كشكي yoki gan degan ma'no beriladi. Mana lug'aviy tarjima qiling. Man zalika rajulut tawilu. Ana u kishi, ya'ni ana u uzun kishi kim? At-tawilu shunday, ar-rajulu shunday kishiki, allazi xoraja chiqdi al-ana hozir minal madrasati madrasadan. Va manil waladu sog'iru allazi xoraja al-ana minal fasli. Sinfdan hozir chiqqan kichik bola kim? Orqadan tarjima qilsak, o'zbek tiliga muvofiq bo'ladi. Va man waladu sog'iru. Kichik bola kim? Al-valadu. Allazi shunday bolaki, xoraja chiqdi. Hozir minal fasli. Allazi buni ismi mafsul deyiladi arab tilida. Demak, bu allazi ham o'z o'rnida turaveradi. Allazi qanaqa bo'lsa, hamma jumlada shunaqa bo'ladi. Huwa banul mudiril jadidi. U yangi mudirning o'g'li. Liman tilka as-sayyaratul jamilatu. Ana u chiroyli mashina kimniki? هي للمدير الجديد او يانغ مديرنيك لمن هذا الكتاب الكبير اهو للمدرس لا هو للطالب الجديد بو كاتا كتاب كيمنيكي او مدرسنيكيمي اهو للمدرس او مدرسنيكيمي لا يوق او للطالب الجديد يانغ طالبانيك اين الملعقه الصغيره كيتيك قاش قيردا هي في الكوب او ستاكاندا أين الكرسي المكسور؟ سنخ كرسي قيرد هو هناك أو أويرد تمارين مشقلر اقرأ واكتب أقجن ويزجن الطبيب الجديد في المستشفى والطبيب القديم في المستوصف يعني طبيب شفاهانا ده يسكي طبيب إسه في المستوصف مستوصف ديان يعني باليهنيكا يسكي طبيب بالفني كده القلم المكسور على المكتب سنق قلم بارتاني استوده المروحه الجديده في الغرفه الكبيره يانجي فنتيلاتر كاتا خوناني ichida هوا اللغه العربيه سهله عرفت لونسوندر الولد الطويل الذي خرج من الفصل الان طالب من الهندي hozir sinfdan chiqqan uzun bola minal hindi hindistondandir ana fil madrasati sanaviyati men fil madrasati sanaviyati degani bu akademiya litseyda o'qiyman deganida men akademiya litseydaman kengisi zahaba rajulul faqiru ila al waziri kambag'al kishi vazirnikiga vazirning huzuriga bordi ila al waziri bo'ladi jalasat talibul jadid xalfa hamidin yangi talaba Hamidning orqasida o'tirdi. As-sikkinul kabiru haddun jiddan. Katta pichoq juda haddun o'tkirdir. Man hazal waladus sog'iru. Man hazal waladus sog'iru. Bu kichik bola kim? Huwa banul mudarrisil jadidi. U yangi mudarrisning ibn o'g'lidir. Imla fil faraghi fi mayali bin na'ti allazi bayna qawsayni ba'da tahliyatihi bi al 'inda al-luzumi. Xo'p, bu yerda aytmoqchilarki, qovusning ichidagi bor-ku mana. Aynan mudarrisu jadidun. Qovusning ichidagi so'zga alif lomni kiritganda nat hosil qilgan. Shu bilan bo'sh o'rinlarni to'ldirgan deyaptilar. Xo'p, aynal mudarrisu. Birinchi mashq. O'qituvchi qayerda? Qanday o'quvchi? Qanday o'qituvchi? Yangi o'qituvchi demoqchi bo'lsak, yangi o'qituvchi demoqchi bo'lsak aynal mudarrisul jadidu qilamiz. Shunda al jadidu sifat bo'ladi o'qituvchiga. Ya'ni qanday o'qituvchi, yangi o'qituvchi deb sifatlab beramiz. Tushunarli? Qovusning ichidagi
so'zlarga alif lom kiritamizda va uni tahlil qilamiz. Sifat al-mudarrisu oxiri u, al-jadiduni ham oxiri u. Al-mudarrisuga alif lom kirdi, al-jadiduga ham alif lomni kiritamiz. Al-mudarrisu muzakkar, al-jadidu ham muzakkar qilamiz. Al-mudarrisu birlikda turibdi, al-jadiduni ham birlikda qilamiz. At-tajiru mana tijoratchi. Kabirun katta tijoratchi deylik. At-tajirul kabiru fis-suqi katta tijoratchi bozorda. Tushunali bo'ldi? Endi qo'yib ketaveramiz. Ana talibun qodimun men eski talabaman. Bu yerda ana talibun al-qodimu qilmaymiz. Tushunali? Yana ham oydinroq aytadigan bo'lsak, qaysi o'rinda alif lom kiritish kerak, qaysi o'rinda alif lom kiritish kerak emas. Mana shularni yaxshilab tahlillab, keyin qovusning ichidagi sifatlarni bo'sh o'rinlarga to'ldirib bering demoqchi ekanlar. Ana talibun qodimun men eski talabaman. Jalasa talibu mana alif lom kirdi, demak qovusning ichidagi so'zga ham, alif lom kiritamiz. Jalasa talibul jadidu xalfa Muhammadin. Xalfadan keyingi kelayotgan ismni oxirini Muhammadin qilib i qilib yuboramiz. Tanvin qilib yuboramiz. Kasra. Yangi talaba Muhammadning orqasidan o'tirdi. Manil valadu, manil valadu tovilu qilamiz. Manil valadu tovilu lazi xorojal ana minal fasli. Hozir sinfdan chiqgan uzun bo'yli bola kim? Ammarun valadun qasirun. Ammar qisqa boladir. Faysalun tabibun shahirun. Faysal mashhur tabibdir. Liman haza sariru. Demak, siniq karavat demoqchi bo'lsak, liman haza sarirul maksuru. Bu siniq karavat kimnik? Haza qalamun maksurun. Bu siniq qalam. Tushunali? Bir narsani sifatlamoqchi bo'lsak, o'sha sifatlanayotgan narsa qanday holatda kelgan bo'lsa, shunday holatda sifatni yoniga qo'yamiz. Mana qalamun tanvin bilan keldi, maksurunni ham tanvin bilan keltirdik. Ayna sikkinu pichoq qayerda? Alif lom bilan keldi. Demak, biz qovusning ichidagi hadunga ham alif lom kiritamizda pichoqni sifatlab beramiz. Ayna sikkinul haddu? O'tkir pichoq qayerda? Tushunali bo'ldi. Liman hazihi sayyaratul jamilatu? Bu chiroyli mashina kimnik? Iqro, o'qigin. Keyingi mashq. At-talibul lazi kharaja minal fasli ulavaramiz. Minal faslil ana min Indoneziya. Al-ana hozir minal fasli sinfdan kharaja chiq. Allazi gan at-talibu talaba min Indoneziya Indoneziyadan. Tushunali? Allaziga gan degan ma'no beramiz. Agar orqadan tarjima qilsak, agar boshidan lug'aviy tarjima qilsak, at-talibul lazi talaba allazi shunday talabaki. Tushunali? Ismi mafsula deyiladi bulani. Allazini. Al-kitabul lazi alal maktabi lil mudarrisi. Mana. Alal maktabi partaning ustidagi allazi. Alal maktabi partaning ustida allazi dagi al-kitabu kitob lil mudarrisi o'qituvchining. Liman hazal qalamul jamilul lazi alal maktabi. Alal maktabi partaning usti allazi dagi al-qalamul jamil. Al-qalamul jamil chiroyli qalam kimniki? Bu chiroyli qalam. Liman hazal qalam? Bu chiroyli qalam allazi alal maktabi partaning ustidagi liman kimniki? Savol berilyapti, shuning uchun so'roq qo'yib qo'yildi. Al-baytul kabirul lazi fi zalika ash-shari'i lil waziri. Fi zalika ash-shari'i dan tarjima qilamiz. Ana bu ko'chadagi allazi, ana bu ko'chadagi al-baytul kabiru katta uy lil waziri vazirniki. As-sarirul lazi fi ghurfati Khalidin maksurun. As-sariru karavat. Shunday karavatki allazi, shunday karavatki fi ghurfati Khalidin Khalidning xonasidagi karavat maksurun siniqdir, sindirilgandir. Baytun jadidun mana qovusning ichidagini qaraymiz. Baytun bu yerda man'atun deyiladi arab tilida, ya'ni sifatlanmish. Jadidun yangi, yangi uy deyilyapti. Bu jadidunni na'atun deymiz. Bu sifat degani. Tushunali? Al-kalimatul jadidatu yangi so'zlar.
Al-maktabatu kutubxona. Al-ana hozir. Al-mirvahatu bu ventilyator. Al-mustawsafu bu poliklinika. Al-madrasatu sanaviyatu bu litseya. Al-waziru bu vazir. Shahirun mashhur. Haddun bu nima bo'ladi? O'tkir. Haddun o'tkir. المدرسة الثانوية بو أكاديميك ليتسي الوزير وزير شهير مشهور حاد بو أذكر والله أعلم بالصواب.